Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Jahongirni Samarqandga yuborish kerak, dedi shunda Yusuf ikki ayolga birma-bir nigoh tashlab. Qarindoshlarga telefon qilaylik. Agar Laylo qamoqda 4-5 yil qolib ketadigan bo'lsa, erta bir kun men ham Ozarbayjonga qaytishim to'g'ri kelsa, Jahongirning holi nima kechadi? Laylo o'g'lini menga chindan ham farzandlikka bermaydi. Bersa edi, bu muammolar bo'lmasdi. Albatta, og'ir kunlar o'tib ketgach, farzandini qaytarardim. Jahongirni bu yerga vaqtinchaga olib kelayotganimda, Laylo xudoning zorini qilib yig'ladi. Bolamni sizga, sizni ikki dunyo egasiga topshirdim, dedi. Boladan vaqtincha ayrilish ham onaga qanchalar og'irligini bilaman. Inson zotining ko'zlarida hali bunchalik mungni ko'rmagandim. Nega Laylo desa ko'zlaringiz chaqnab ketadi, so'radi Dila. Yuragingizdan urgani rostga o'xshaydi. Behazil, meningmi? Yusuf aka, unchalik gul emasman-ku. Yusuf tim qora sochlarini silab qo'ygan edi, mushaklari o'ynab ketdi. Bir qarashda bo'z yigitga, yana bir qarashda hayotning achchiq chuchugini ko'p totgan 30-35 yoshlardagi erkakka menzardi kishi. Qalin qora qoshlari, qayrilma kipriklari, doimo qandaydir g'ayritabiiy yiltirab turuvchi ko'zlari o'z sohibini osongina sotib qo'ymasdi. Sirli qobuqqa o'ralgan edi bu yigit. U menga yoqadi. Ajoyib ayol. Lekin mening xotinim bor. Ismi Laylo. U hozir Ozarbayjonda. Ikkovining ismi bir xil, jismi ham o'xshash. Gap bu yoqda ekanda, dedi Gulchehra. Shunchaki romantikaga o'chlik kasalligi. Aytmoqchimanki, menga o'xshagan ekansiz. Sizga o'xshamayman. Shoshib xulosa qilmang, dedi Yusuf biroz jahl aralash. Voy, menga nima qilibdi? Agar nimaniki o'xshatsam quvonib ketaman. Yaxshi ko'rib qolaman. Misol uchun, 2012-yil 20-dekabr kechqurun soat 8 dan 12 daqiqa o'tganida nima ro'y berishini bilasizmi? Bilmayman. Gulchehra sumkasidan bir parcha qog'oz olib uzatdi. Qog'ozda shunday raqamlar yozilgan edi. 2012 20 12 20 12. E'tibor bersangiz, bu kun 2012 raqamning 3-tasi tiziladi. Menga baxt keltiradi, chunki bu sirni kashf etdim. Kashf etdimmi? Omadim chopishiga ishonaman. Xafa bo'lmang. Siz shunchaki majburan yuribsiz. Gulchehraning qiziqishi Yusufdan chalg'ita olmadi. Laylo vatandoshingiz. Agar qo'yib bersa, og'rimagan boshingizni og'ritmaysiz. Mina, hayratlandi Gulchehra. G'irt xudbinga chiqarib qo'ydingiz-ku. Odamni xafa qilyapsiz. Shuning uchun ham Laylo va Jahongir xususida qayg'urayotganimni tushuna olmayotganingizga hayron qolmayman. Nega Layloning fojiasiga jim qarab turishim kerak? Men mehribon odammanmi? Yo'q. Negaki, bola o'g'irlamoqchi bo'lgani uchun bir odamni o'ldirish payiga tushgandim. Chindan o'ldirib qo'yishimga bir bahya qolgan. Sovuq gaplardan gapirmang, Yusuf. Laylo menga na mashuqa, na vatandosh. Dilaga esa nafaqat vatandosh, sinfdosh dugona ham. Lekin Dilaning hujjatlari tang, Laylo va o'g'lining taqdiridan emas, deportatsiya bo'lishidan ko'proq aziyat chekyapti. Yusuf Dilaga tikildi. Kelinglar, haqiqatni tan olaylik. Bolani nima qilmoqchimiz? Tomingiz ketib qolibdi. Ko'zlarini katta-katta ochdi Dila. Nima qilamiz? Bir narsani sezyapman. Yusuf o'rnidan turib, odati bo'yicha deraza oldiga bordi. Nayzan xonimning o'g'li Laylodan o'ch olmoqchi. Birinchidan, uni uzoq muddatga qamatib yuboradi. Ikkinchidan, yakka-yu yolg'iz jigarbandidan judo etadi. Balki Jahongirni bolalar uyiga o'tkazdirib yuborib, keyin kimgadir farzandlikka berdirar. Balki bola o'g'risi yollab, izsiz yo'qotib yuborar. Jiddiy gapiryapsizmi? Gulchehra uxlab yotgan Jahongirga ko'z qirini tashladi. Norasida go'dakning nima aybi bor? Aybi shuki, u Layloning o'g'li. Vaqtimiz oz qoldi. Ishni paysalga solmay, uni Samarqandga yuborish
menimcha eng to'g'ri yo'l. Shunday qilamiz. Ha, shunday qila qolaylik, deyishdi ayollar. $800 beraman, dedi Yusuf. Hujjatlar, yo'l kira va kuzatib boruvchi uchun ancha-muncha pul sarflanadi. Men ham qo'shaman. Dila mallaga bo'yalgan sochini tartibga keltirib, kutilmaganda Yusufga ishvali boqdi. Nima xarajat bo'lsa mendan ham so'rang. Yusuf aka, odamni kesakka, qurumsoqqa, allambalolarga chiqarib qo'ymang. Aslida u dugonam, hammasini men to'lashim kerak. Yaxshi kunlar kelsa, siz bilan hisob-kitob qilamiz. Qochib ketmaymiz. Yusuf norozi bo'lib bosh chayqadi. Men, dedi Gulchehra tomoq qirib, pul ham qo'shaman, Jahongirni Samarqandga eltib qo'yadigan odamni ham topaman. Savdogarlar orasida son mingta tanishlarim bor. Ayrimlari har 2-3 haftada Samarqandga mol olib ketadi. Yusuf, siz hujjatlarni bir surishtiring. Men shunga qarab harakatini boshlayman. Onasi bilan kelgan yosh bolaning o'zini mamlakatdan yolg'iz chiqarib ketish oson bo'lmasa kerak. Yusuf aka, gapingiz bu kishining jon-jonidan o'tib ketdi. Kuldi Dila. Meni kim deb o'ylab yurasan-a? Qo'l siltadi Gulchehra unga. Bolani ona yurtiga eson-omon yetkazsak, juda katta savobga qolardik. Yusuf Jahongirga xayolchan tikildi. Onasi qamoqdan chiqquncha o'zim qaramog'imga olaman deb xursand bo'lgandim. Afsus, buning iloji yo'q ekan. Darhaqiqat, Yusuf bejiz tashvishga tushmagan edi. Layloni shafqatsiz sud hukmi kutishi muqarrar. Jahongirga esa yo o'lim, yo yaqinlaridan umrbod judolik xavfi tahdid solmoqda edi. Eng to'g'ri yo'l, imkon borida bolakayni vataniga jo'natib yuborish. Vatan faqat yaqinlar mehri emas, metin qal'a, barhayot baxt, adolat diyori. Jahongir onasidan vaqtincha ayrilsa o'lmaydi. Ammo vatanidan olisda falokatdan boshqa hech nima kutmas edi uni. Hujjat ishlari bo'yicha yelib yugurish uzoq cho'zilmadi. Yusuf Layloni aybdor emasligini isbotlash, shu bilan birga Jahongirni mamlakatdan olib chiqishdek ikki ishning jilovini tutgan edi. Panjarali og'zini katta ochgan yuqo esa tez orada uning o'zini ham o'lja sifatida ko'zladi. Bir qancha idora eshiklarida o'ralashi o'zing kimsan degan savolni tug'dirgan edi. Siz Nurgali va Layloning qotil emasligini isbotlay olmaysiz, dedi politsiya tergovchisi seshanba kuni Yusufga. Qani isbotingiz? Qani guvoh? U odam o'ldirgan. Bugun bo'lmasa ertaga o'zi ham tan oladi. Ortiq bahona qilish mantiqsizlik ekanini tushunib yetdi. Ammo cho'kayotgan odam cho'pga yopishyapti. Cho'p baribir qutqara olmaydi. Ish bunaqa tergov qilinmaydi. Qanaqa tergov qilinadi? O'rgatasizmi? Shu payt xonaga mo'ylovi sabza urgan yosh politsiyachi kirib qog'oz uzatdi. Tergovchi qog'ozdan ko'z uzmay dedi. Aytgandek, o'zingizni ham tekshirib ko'rishga to'g'ri keldi. Bilishimizcha, Ozarbayjon kontrrazvedkasida ishlagan ekansiz. Orqamdan iska uch qo'yibsiz-da. Lekin bu tuhmat. Iska uchlaringizga tortinmasdan xayfsan bering. Yaxshi ishlamabdi. Men sobiq militsiya xodimiman. Qarshi razvedkaga ham, tashqi razvedkaga ham aloqador emasman. Qaysi ahmoq aloqasi borligini jar soladi. Xotinimning akasini ehtiyotsizlik tufayli otib qo'yganim uchun ishdan bo'shatilganman. Sudlanganman. Tirikchilik yuzasidan Turkiyaga keldim. O'sha baxtsiz hodisa sabab xotinimning yaqinlari mendan yuz o'girishdi. Hatto ajrashishga majbur qilishdi. Bu romanmi? Ustimdan kulishingizga haqqingiz yo'q, beyafandi. Mayli, lekin iymonim komilki, siz qaynog'angizni ataylab otgansiz. Yo'q, va yana bir marta yo'q. Ketsam bo'ladimi? Bu mansabda qanday o'tiribsiz, aqlim yetmayapti. Yo'q, va yana bir marta yo'q, dedi politsiya tergovchisi ham. Yusuf paypog'iga yashirib qo'ygan telefon tugmachasini bosgan edi. Oldindan tayyorlab qo'yilgan SMS jo'natildi. Burchakda o'tirgan jandarm Yusufning ikkinchi telefoni borligidan kalovlanib qoldi. Ammo kechikkan edi. Nima ham qilardi? Telefonni Yusufdan tortib olib tergovchiga uzatdi.
Shunday SMS bitilgan edi. La la la. Bu nima maynavozchilik? Ukrayna tergovchi. Hech qanaqa maynavozchilik emas. La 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 degan xabarni jo'natishga haqqim bormi?